Assalomu alaykum. Efirda poytaxt informatsion dasturi. O'zbekiston va Germaniya o'rtasida hamkorlik aloqalari mustahkamlanib bormoqda. Ayni kunda bir guruh germaniyalik huquqshunoslar mamlakatimizda tashrif bilan bo'lib turishibdi. Huquqiy sohada hamkorlik aloqalarini mustahkamlash bo'yicha ular bilan Toshkent shahar prokuraturasida uchrashuv bo'lib o'tdi. Ta'kidlash joizki, bugungi kunda Germaniya O'zbekistonning Yevropadagi eng yirik hamkorlaridan biri sanaladi. Navbatdagi hamkorlik huquqiy sohaga taalluqli bo'lib, voyaga yetmaganlar tomonidan sodir qilinadigan jinoyatlarning profilaktikasi, shuningdek, giyohvand vositalarining noqonuniy aylanmasi bilan bog'liq jinoyatlarning oldini olish yo'nalishi bo'ldi. Toshkent shahar prokuraturasi va Germaniya xalqaro huquqiy hamkorlik jamg'armasi bilan birgalikda tashkil qilingan seminarda huquqni muhofaza qiluvchi idoralar vakillari, tezkor qidiruv xodimlari ishtirok etdi. Germaniya prokuraturasi prokurori va Düsseldorf Oliy sudi sudyasi jinoyatchilikka qarshi kurash bo'yicha o'z fikrlarini bildirishdi. Biz turli mamlakatlarga huquqiy sohada yordam berib kelmoqdamiz, xususan Osiyo mamlakatlariga ham. Hozirgi paytda aynan voyaga yetmaganlar masalasi O'zbekistonda dolzarb mavzu ekanligini bilib turibmiz. Chunki bu yerda aholining ko'p qismini aynan yoshlar tashkil qiladi va biz bu sohada tegishli qonunlarning ishlab chiqilishida yordam berishga tayyormiz. Germaniyadan kelgan mutaxassislar o'zlarini voyaga yetmaganlar jinoyatchiligini oldini olish, huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'yicha Germaniya tajribasini biz bilan o'rtoqlashmoqda. Biz o'zaro fikr almashib, Toshkent shahrida voyaga yetmaganlar o'rtasida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni oldini olish, bu boradagi faoliyat samaradorligini oshirish, jinoyatlarni jilovlash bo'yicha yangi metodologiyalar bilan tanishib chiqmoqdamiz. Germaniyada maktablarda mediator instituti mavjudligi, maktablarda sodir etilgan huquqbuzarliklar, o'quvchilar tomonidan sodir etilgan huquqbuzarliklar maktab mediatori tomonidan zo'ravonliksiz hal qilish metodologiyasi bilan tanishdik. Bu juda ham qiziqarli. Toshkent shahrida ham bu amaliyotni yo'lga qo'yish bo'yicha takliflarni oldik. Uchrashuv so'ngida xalqaro va milliy ekspertlar jinoyatlarning profilaktikasi, unga qarshi kurashish va oldini olish masalalarida konstruktiv hamkorlikni davom ettirishga kelishib olishdi. Xonzoda Begimabdi va Jahongir Muhammadjanov, poytaxt. Xabaringiz bor, prezidentimizning sud hokimiyati organlari faoliyatini raqamlashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilingan edi. Ushbu qaror ijrosini ta'minlash hamda fuqarolarga ko'rsatiladigan interaktiv elektron xizmatlar turlarini kengaytirish, har bir murojaatni ko'rib chiqish jarayonining onlayn kuzatib borilishini ta'minlash maqsadida tizimda qator ishlar amalga oshirilmoqda. Fuqarolarning huquq va erkinliklari qonuniy manfaatlarini to'laqonli ta'minlashda sudlar faoliyati alohida ahamiyat kasb etadi. Shu sababli sudlar faoliyatiga zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalarini joriy etish, bu orqali esa uning faoliyati ochiqligi va shaffofligini ta'minlash dolzarb sanaladi. Ma'lumot o'rnida sudlarda ish yuritish tartibini raqamlashtirish yuzasidan 31 ta axborot tizimi ishlab chiqilib, amaliyotga to'liq joriy qilingan. Bugungi kunda mazkur axborot tizimlari orqali ishlarni elektron tartibda ro'yxatdan o'tkazish, sudlarga elektron shaklda murojaat qilish va ijro varag'ini elektron shaklda majburiy ijroga yuborish kabi amaliyotlar joriy etildi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmonlari bilan sud hujjatlari loyihalarini sun'iy intellekt yordamida bevosita tayyorlash bo'yicha vazifa yuklatildi va bu vazifa bo'yicha bugungi kunda amaliy ishlar olib borilmoqda. Xususan fuqarolarga ko'rsatiladigan interaktiv elektron xizmatlar sonini oshirish maqsadida fuqarolarning yaratilgan kabinet sudus tizimining mobil ilovasi ishlab chiqildi va bugungi kunda ushbu mobil ilovani joriy etish ishlari amalga oshirilmoqda. Bundan tashqari sud faoliyatining samaradorligini oshirish maqsadida Oliy sud binosida vaziyatlar markazi tashkil etildi. Vaziyatlar markazi xodimlari bugungi kunda murojaatlarni o'z vaqtida ro'yxatga olish va ishlarni sudyalar o'rtasida avtomatik tarzda taqsimlashni ta'minlash, ishlarni ko'rishda sudyalar tomonidan protsessual tartib va muddatlarga rioya etilishini ta'minlash, server uskunalari va dasturlarning ishlash holatini monitoring qilish, kiberxavf va ularning oldini olish, sud zallaridagi hozirgi vaziyat, jumladan sud majlislarini o'z vaqtida o'tkazilishini ta'minlash faoliyati bilan shug'ullanib kelishmoqda. Sudlar faoliyatiga axborot tizimlarining joriy etila boshlangani fuqarolarning sud bilan bog'liq ishlarni tez va qulay, ortiqcha sarsongarchiliksiz amalga oshirishlariga imkon beradi. Rayhona Toshpolatova, Ravshan Komilov, poytaxt. Yangi hayot tumanida Toshkent shahar prokuraturasi, Yangi hayot tumanidagi sektor rahbarlari, kommunal soha xodimlari ishtirokida yig'ilish o'tkazildi.
Yig'ilishda asosiy e'tibor tabiiy gaz va elektr energiyasi ta'minoti bilan bog'liq masalalarga qaratildi. Jumladan aholi va ijtimoiy obyektlarni elektr energiyasi va tabiiy gaz bilan ta'minlash kuz-qish mavsumi yaqinlashishi bilan dolzarb ahamiyat kasb etmoqda. Yig'ilishda so'z olganlar ayrim yirik iste'molchilar tomonidan tabiiy gaz va elektr energiyasidan noqonuniy foydalanish, ya'ni o'g'irlash muntazamlik kasb etayotgani, bunga esa mutasaddi xodimlar ham sherik bo'layotgani aytib o'tildi. Joriy yilning o'tgan davrida rent tadbirlarida jami 640 milliard so'mlik elektr va gaz talon-toroji bilan bog'liq 35 mingga yaqin holat fosh etildi. Ular bo'yicha 27 mingdan ortiq ma'muriy, 604 ta jinoyat ishi qo'zg'atildi. Yetkazilgan zararning 351 milliard so'm undirildi. 44 milliard so'mlik mol-mulklar qatlandi. Tergov davomida 133 nafar shaxslar qamoqqa olindi. Tahlillar esa bunday holatlarning aksariyati yirik iste'molchilar tomonidan sodir etilayotganligini, bunga mas'ullarning ham sherik bo'layotganligi va vaziyatda nihoyat ayanchli tus olayotganligini ko'rsatmoqda. Yig'ilishda Yangi hayot tumanidagi elektr energiyasi va tabiiy gazdan noqonuniy foydalanish bilan bog'liq qonun buzilish holatlariga ham to'xtalib o'tildi. Toshkent shahrida 942 holatda 12.6 milliard so'mlik elektr energiya o'g'irlanganligi aniqlanib, ular bo'yicha 926 ma'muriy va 8 jinoiy ish qo'zg'atilgan bo'lsa, Yangi hayot tumanida o'tgan davrda jami 61 ta holatda 296 million so'mlik elektr energiya o'g'irlanganligi aniqlanib, ular bo'yicha 39 ta ma'muriy ish qo'zg'atildi. Tabiiy gaz sohasida ham talon-toroj holatlari bundan kam emas. Jumladan joriy yilning o'tgan davrida Toshkent shahrida 653 ta holatda 28 milliard so'mga yaqin gaz o'g'irlanganligi aniqlanib, ular bo'yicha 220 ta ma'muriy va 27 jinoiy ish qo'zg'atilgan. Bir paytda tumanda 7 ta holatda 197 million so'mga yaqin gaz o'g'irlanganligi aniqlangan. 6 ta ma'muriy va jinoiy ish qo'zg'atilgan. Mutasaddilar tomonidan kuz-qish mavsumiga puxta tayyorgarlik ko'rish, tabiiy gaz va elektrga noqonuniy ulanish holatlarini aniqlash va chek qo'yish, aniqlangan zararlarni undirish yuzasidan tuman ishchi guruhi shtabiga tegishli topshiriqlar berildi. Shuningdek, kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish bo'yicha ishlarni yanada jadallashtirish lozimligi ta'kidlandi. Mustaqillik bayrami nishonlanayotgan shu kunlarda joylarda yangi binolar va ijtimoiy obyektlar foydalanishga topshirilmoqda. Kuni kecha Chilonzor tumanida Bahoriston mahallasi ahli uchun zamonaviy mahalla binosi, futbol maydoni va sport maydonchalarining ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Bugungi kunda Chilonzor tumani Bahoriston mahallasida 4714 nafar fuqaro istiqomat qiladi. Shu vaqtga qadar mahalla hududida bolalar maydonchasi va futbol maydoni yo'q edi. Bugun esa to'yga to'yona deganlaridek qisqa vaqt ichida ham mahalla fuqarolar yig'ini binosi, ham bolalar uchun sport va futbol maydonchalari foydalanishga topshirildi. Mustaqillik bayramimizni davomi sifatida mana biz chiroyli binoga ko'chib o'tdik. Albatta bu prezidentimizni islohotlari bilan, tashabbuslari bilan mahallaga bo'lgan katta e'tiborlari natijasidir. Mana biz ham yorug' keng xonalarda o'z faoliyatimizni davom ettiramiz. Bolalar maydonchasi, sport maydonchasi, futbol maydonchalari barpo etildi. Bundan fuqarolarimiz, bolajonlarimiz juda ham xursand. Shuningdek, hudud aholisi uchun shu yerda chet tiliga ixtisoslashgan o'quv va madaniyat markazlari o'z faoliyatini boshladi. Qolaversa, mahallada xotin-qizlarning bandligini ta'minlash maqsadida tikuv korxonasi ham tashkil etildi. Bayram bayramga ulandi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Juda bir qisqa muddat ichida mana shu Bahoriston mahallasida mahalla binosi qurib bitkazildi. Birinchi etajini buni mahalla idorasi uchun qurib bitkazib, mahalla idorasiga topshirildi. Qolganini mana ko'ryapsiz, tadbirkorlar o'zi 2-3 etajdan tadbirkorlik yuzasida buni qo'llab, mahallani farzandlari, mahallalarning bolalari uchun o'quv kurslari tashkil qilindi. Bir tomonda bizning tikuvchilik seximiz tashkil qilindi. Yaqin-yaqingacha tashlandiq va qarovsiz ahvolda bo'lgan mana bu yerda endi bolalarning sho'x-shodon ovozi eshitiladi. Bir tomonda zamonaviy mahalla binosi, yana bir tomonda tadbirkorlik faoliyati, bolalar o'yingohining tashkil etilgani va ichki yo'llarning asfalt qilingani bugun mahalla ahlini quvontirmoqda. Mana shu yerda 20 yildan turaman. Mana mahallamizda yangi joylar qurildi, sport maydonlari bo'ldi. Hozir Chilonzor rayon bo'yicha menimcha birinchi o'rinda turadigan bo'ldi. Bu narsa oldin yo'q edi. Bolalarni olib, nevaralarni olib boshqa joylarga olib borardik. Mana nevaram bilan birgalikda hozir chiqqandik. Juda ham yaxshi quvonarli hol. Mahallada shunaqa ishlar tashkil qilinganidan juda ham xursandmiz.
Shubhasiz mana shunday obod bo'layotgan manzillarning ko'payib borishi yurtimizning ko'rkiga yanada ko'rk bag'ishlaydi. Rayhona Toshpolatova, Zoir Shavkatov, poytaxt. Xabar va lavhalarni yetkazishda davom etamiz. Kuydirgi odam va hayvonlarda uchraydigan o'tkir yuqumli kasallik zoonoz kasalliklar guruhiga kiradi. Kasallik vaqtida davolanmasa, shakliga qarab o'lim darajasi 90-95% ni tashkil qilishi mumkin. O'tgan haftada ayrim ommaviy axborot vositalarida Qozog'iston shimolida kuydirgi kasalligi tarqalgani haqida xabarlar qayd etildi. Xo'sh, mamlakatimizda kuydirgi kasalligi bilan bog'liq vaziyat qanday? Respublikamiz hududida bu kasallik qayd etilganmi? Muxbirimiz Nargiza Yusupova shu haqda so'z yuritadi. Ushbu kasallik kuydirgi bilan kasallangan hayvonlarni parvarishlash, teri va junga ishlov berish, shuningdek sut va go'shtini iste'mol qilish, qayta ishlash, veterinariya mutaxassisi ruxsatsiz hayvonlarni so'yish orqali yuqadi. Soha vakillari fikriga ko'ra, joriy yil o'tgan davr mobaynida respublikamizda 32 ta holatda kuydirgi kasalligi ro'yxatga olingan. Kuydirgi kasalligi zoantroponoz kasalligi hisoblanib, bu degani, demak, hayvonlarda va odamlarda uchraydigan kasallik turkumiga kiradi va o'ta xavfli yuqumli kasallik hisoblanadi. Kuydirgi kasalligining tarqalish shakllari har xil. Agar o'pka shaklida tarqaladigan bo'ladigan bo'lsa, keltirib chiqaradigan bo'lsa, u o'lim darajasi yuqori hisoblanadi. Teri shaklida esa o'lim darajasi kamroq va 98-99% to'liq davolanib chiqib ketadi. Endi kuydirgi kasalligini qo'shni davlatlarda tarqalayotganligi yuzasidan ijtimoiy tarmoqlarda berilgan xabarlarga keladigan bo'lsak, biz tomonimizdan bu xabarlar doimiy kuzatib boriladi. Kuydirgi kasalligini chetdan O'zbekiston Respublikasiga kirib kelishini oldini olish maqsadida, demak, mavjud 53 ta chegara kesib o'tish joylarimizdagi sanitariya nazorat punktlarimiz faoliyat olib boradi. Va bu sanitariya nazorat punktlarimizdagi mutaxassislarimiz kerakli uskunalar bilan ta'minlangan, ya'ni shu kirib kelayotgan fuqaroning tana haroratini o'lchashdan tortib, uni o'zini shu qanday his qilayotganligini so'rov orqali aniqlash tartibida ishlaydi ular. Kasallik alomatlari bo'lgan yoki tana harorati yuqori bo'lgan fuqarolar aniqlanadigan bo'lsa, demak, o'sha chegara kesib o'tish joyiga yaqin joylashgan tibbiyot muassasasiga yoki 103 raqami orqali tez tibbiy yordam shoxobchalariga xabar yetkaziladi va ular orqali ushbu fuqarolar keyingi davolanish jarayonlariga o'tkazish uchun tibbiyot muassasasiga o'tkaziladi. Hozirga qadar, demak, respublikaga chetdan u kasallikning kirib kelish holatlari qayd etilmagan. Ushbu yo'nalishda chegara bojxona postlarida ish Vazirlar Mahkamasining 2019 yil 18 noyabrdagi 912 son qarori asosida yo'lga qo'yilgan. Shaxslar yoki yo'lovchilarning qo'l yuki va bagajini bojxona nazoratidan o'tkazish jarayonida bojxona organi tomonidan fitosanitariya hamda veterinariya nazoratiga tushadigan tovarlar aniqlanganda, nazorat tartib-taomillarini amalga oshirish uchun tegishli davlat nazorat organi jalb qilinadi. Ushbu holatda bojxona organining talabiga asosan fitosanitariya va veterinariya nazorati xodimlari bojxona nazorati jarayonida ishtirok etadi. Veterinariya talablariga javob bermagan hollarda esa ushbu tovarlar bojxona chegarasidan o'tkazilishiga ruxsat berilmaydi va tegishli nazorat organi tomonidan respublika ichki hududiga kiritilmasdan qaytarib yuboriladi. Qayd etilishicha, bu kasallik yer yuzining barcha hududlarida hayvonlar orasida uchraydi. Sayyoramiz bo'ylab har yili 2000 dan 20 minggacha kuydirgi kasalligi ro'yxatga olinadi. Barcha shu savdo tashkilotlarimizni yoki yakidabda shu go'sht mahsulotlarini tayyorlovchi, uni sotuvchi fuqarolarimiz albatta o'zlari sotayotgan go'shtni veterinar ko'rigidan o'tkazilgani to'g'risida ma'lumotnomasiga ega bo'lishi kerak. Va sotib olayotgan fuqarolarimiz ham albatta shu ma'lumotlar nomalari bor bo'lgan va ishlab chiqarilishi yoki yetishtirilganligiga ishonch bo'lgan mahsulotni sotib olishlari kerak. Ma'lumotga ko'ra, respublikamizda kuydirgi kasalligi bo'yicha epidemik vaziyat barqaror. Izolyatsiya va davolash uchun barcha chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Gumon qilinganlarni qayd etish va laboratoriya usulida tekshirish yuzasidan monitoring olib borilmoqda. Nargiza Yusupova, Avaz Xolmo'minov, poytaxt. Yangi o'quv yilida ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari agentligi tizimida jami 205 ta ta'lim tashkilotlarida 70438 nafar o'quvchilar ta'lim tarbiya olishadi. Bu haqda Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida o'tkazilgan brifingda ma'lum qilindi.
Yangi o'quv yiliga qabul ko'rsatkichlari. Prezident maktablariga 336 nafar o'quvchi qabul qilindi. Ijod maktablariga 460 nafar o'quvchi qabul qilindi. Ixtisoslashtirilgan maktab va maktab internatlariga 11444 nafar. Shundan yangi tashkil etilgan 13 ta maktabga 1344 nafar o'quvchi qabul qilindi. Yangi O'zbekiston universitetiga 4475 nafar o'quvchi qabul qilindi. Qabul bo'yicha amalga oshirilgan ishlar. Agentlik tizimiga oid Vazirlar Mahkamasining 3 ta farmoyishi, 1 ta qarori qabul qilindi. Vazirlar Mahkamasining 2023 yil 27 mayda 234 sonli qarori bilan Prezident ijod ixtisoslashtirilgan maktablarga o'quvchilarni saralab olish va qabul qilish tartibi to'g'risidagi nizomlar tasdiqlandi. Prezident maktablari uchun tasdiqlangan anketa guvohnoma nusxasi bekor qilindi. O'quvchilar uchun Prezident maktabiga hujjat topshirish bilan birga qo'shimcha ixtisoslashtirilgan maktablarga ham hujjat topshirish imkoniyati yaratildi. Prezident maktablariga 6-11 sinf bo'sh o'rinlariga o'quvchilarni qabul qilish tartibi joriy etildi. Ijod va ixtisoslashtirilgan maktablar uchun guvohnoma va baholar tabeli nusxasi bekor qilindi. Ota-onalarning pasport ma'lumotlari elektron bazalar bilan integratsiya qilindi. Ta'lim jarayoni va o'quvchilarning erishayotgan yutuqlari bo'yicha olib borilayotgan targ'ibot ishlari natijasida Prezident maktablarida o'qish istagida hujjat topshirgan o'quvchilar soni 56745 nafarni tashkil qilib, o'tgan yilga nisbatan 35%ga oshgan. Bir o'quvchi o'rniga 169 nafar o'quvchi hujjat topshirdi. Bu ko'rsatkich o'tgan yilga nisbatan 44%ga o'sdi. Ijod maktablarining qabul kvotasi o'tgan yilga nisbatan 1.2 barobarga oshirildi. Ularda o'qish istagida hujjat topshirgan o'quvchilar soni 4684 nafarni tashkil qilib, o'tgan yilga nisbatan 40%ga oshdi. Bir o'quvchi o'rniga 11 nafar o'quvchi hujjat topshirdi. Bu ko'rsatkich o'tgan yilga nisbatan 2%ga o'sdi. Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislar instituti Milliy tadqiqot universiteti yosh olimlari tomonidan tarmoqqa doir ko'plab yangi ilmiy ishlanmalar yaratilmoqda. Ana shunday ixtirolardan biri haqida navbatdagi lavhamizda tanishasiz. Qishloq xo'jaligi sohasi samaradorlikka erishish hamda tarmoqqa zamonaviy innovatsion texnologiyalarni keng joriy etish yo'lida yurtimiz olimlari doimiy izlanishdi. Jumladan, siz tasvirda ko'rib turgan uskuna sug'orish tizimlarini loyqa cho'kindilaridan tozalovchi gidropnevma loyqa so'rgich qurilmasi. Ushbu loyqa ustida ilmiy guruh 2 yil mobaynida ish olib bordi. Bugungi kunda yashil energetikaga o'tish masalalarida bizni qurilmamiz sug'orish tizimlarini loyqa cho'kindilaridan tozalashda juda ham katta imkoniyatlarni ochib beradi va tejab qolingan elektr energiyani biz o'sha boshqa sohalarda ham ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Foydali jihatlari qurilmamiz sug'orish tizimlarida suzib yuradi. Bevosita suvda suzib yurgan holatda sug'orish tizimlari kanallarning tubida cho'kib qolgan cho'kindilarni chiqarib tashlaydi. Kanaldan tashqariga chiqarib tashlaydi. Shu asnoda ishlaydi va bu hozirda bizni analog, ya'ni analog variantimiz, modeldagi variantimiz elektr energiyasida ishlashi ko'rsatilmoqda bu laboratoriyada. Muhimi ishlatish uchun ham qulay. Aniq bo'lishicha bugungi kunda mazkur innovatsion qurilma barcha sinovlardan muvaffaqiyatli o'tgan. 220 kilovatt elektr kuchlanishda ishlaydi. Asosiysi oqova suvlar tagida hosil bo'ladigan loyqa cho'kindilarini tozalashga mo'ljallangan. Biz asosan mana bu kanallardagi tubidagi loyqa cho'kindilarini oldin biz qo'lda tozalardik va ekskavatorlar yordamida tozalardik. Bularni to'liq olgan holatda hozir ulardan foydalanmagan holatda biz mana bu mazkur qurilmamiz orqali mana ko'rib turgan mana bu loyqa cho'kindilarini hozir kanalning qirg'og'iga chiqarib tashlashni biz tavsiya qilyapmiz. Biz havo kompressoridan foydalanyapmiz va mana bu qurilmamizda mana bu gorizontal havoning harakati mana bu yerda vertikal so'rish jarayonini hosil qiladi. Demak, biz so'rib olingan loyqa cho'kindini mana bu bosimli quvur orqali chiqarib tashlaymiz. Albatta, bu singari qurilmalar dunyo miqyosida ham bor. Yangiligi shundaki, mahalliy sharoitga mos holda yaratilgan. Energiya tejovchi, kelajakda loyiha mualliflari sug'orish tizimlarini loyqa cho'kindilaridan tozalovchi gidropnevma qurilmasini qishloq xo'jaligi yo'nalishiga keng joriy qilishni maqsad qilishgan. Rustam Zoir Shavkatov, poytaxt. Qozog'istonning Olmaota shahrida arm wrestling bo'yicha o'smirlar, yoshlar va kattalar o'rtasida dunyo birinchiligi o'tkazildi. Unda sayyoramizning 51 ta davlat vakillari medallar yo'lida bahs olib bordi. Mazkur jahon chempionatida Qurbon Kanishev boshchiligidagi O'zbekiston terma jamoasi a'zolari 12 ta oltin, 4 ta kumush, 9 ta bronza, jami 25 ta medal bilan umumjamoa hisobida 3-o'rinni egalladi.
Anakularda Turkiyaning Mersin shahrida sport gimnastikasi bo'yicha jahon kubogi bahslari bo'lib o'tmoqda. Unda sportchilarimiz ham muvaffaqiyatli ishtirok etmoqda. Ayni kunlarda Turkiyaning Mersin shahrida sport gimnastikasi bo'yicha jahon kubogi bellashuvlari qizg'in davom etmoqda. Musobaqada 40 dan ortiq mamlakatdan mahoratli sportchilar qatori O'zbekiston terma jamoasining asosiy tarkib sportchilari ham ishtirok etmoqda. Bellashuvlarning navbatdagi kungi bahslari terma jamoamiz a'zolari uchun omadli keldi. Xususan ayollar o'rtasida tayanib sakrash bahslarida ishtirok etgan hamyurtimiz Oksana Chusovitina barcha raqiblarini mag'lub etgan holda oltin medalni qo'lga kiritdi. Shuningdek terma jamoamiz a'zolaridan Abdulaziz Mirvaliyev esa shohsupaning ikkinchi pog'onasidan joy oldi. Endi vakillarimiz navbatdagi musobaqalarga tayyorgarlik ko'radi. Shaxmat bo'yicha onlayn ravishda Champions Chess xalqaro musobaqasi bo'lib o'tmoqda. Unda qayd etilayotgan natijalar haqida navbatdagi lavhamiz. Shaxmat bo'yicha Champions Chess turnir musobaqasining navbatdagi bosqichi 5 kun davomida butun jahon shaxmat ixlosmandlarining diqqat markazida bo'ldi. Musobaqada terma jamoamiz a'zolaridan Nodirbek Absattorov hamda Nodirbek Yoqubboyev ishtirok etdi. Yakuniy natijalarga to'xtaladigan bo'lsak, Nodirbek Absattorov 1-divizionda yarim finalga qadar yetib borgan bo'lsa, terma jamoamizning yana bir a'zosi Nodirbek Yoqubboyev 2-divizion vakillari orasida chorak final bosqichida ishtirok etdi. Ta'kidlash kerak, bu ikki sportchimiz bundan avval Jahon Kubogi bosqichida ishtirok etib, kuchli 20-talikdan joy olgandi. Bizda hozircha shular, yangiliklar, voqea hodisalar tafsilotini ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Yana efir orqali ko'rishguncha salomat bo'ling. Yozib olamiz. Keling.